Tendensiyalar havodan namlikni olib, bir oyda 2-3 marta ozgina ozgina shu 3-4 tomchi suv tushib bosanglar bo'ldi. Bu 35 000 beryapmiz meduzali, archali variantini. Dekoratsiyaligini 65 000 so'm beryapmiz. Живой taxtaga qatirilgan bo'ladi. Mana shunaqa holatda archali. Kichkina sevat holatidagisini 60 000 so'm beryapmiz. Ikki xil bo'ladi, qizil, sariq. Assortimenti ko'p buni ham. Hozir yana bitta xili bor, uni ham ko'rsatamiz. Magnitli bo'ladi, orqasi yopishib turadi mana shunaqa. 60 000 so'm bular ham. Holati mana bunaqa bo'ladi. Orqasida magnit bo'ladi, temirga yopishtirib qo'yiladi. Dekoratsiya bo'lib turadi shunaqa. Suvni bir oyda 2-3 marta ozgina ozginadan suv tegib qolsa bo'ladi. Masalan qilib qo'yadigan joyi. Shunaqa holatda o'sadi. To'rif qo'rif tagiga narsa solib bunaqa qilish shart emas.